Gungom mahallasiga kelganmiz. Ko'chalarni ko'rishingiz mumkin. Asfalt bo'lgan, 6 sotik yer maydoniga ega bo'lgan sotiladigan uyimizni obzor bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Mana bu yerdan chegaramiz. Mana shu yerdan mana bu sariq chiziq tugagan joyigacha. Tashqarida qo'shimchasiga огородlari ham bor. Bu darvozaxona qismimiz. Bu yerda bitta xonamiz bor. Xonamizni ham videolar davomida ko'rib o'tasizlar. Bu yoqda esa 3 ta xonamiz joylashgan. Darvozaxonachasi. Bilasizlar, bu yoqda svet, gaz, suvlardan umuman problema bo'lmaydi. Uyimizning umumiy razmeri uzunasiga 30 metr, eniga esa 20 metr bo'ladi. 6 tonnali hovuzlari bor. Bu yoqda esa yangi qurilish boshlagan ekanlar akamiz. Bu yoqda oshxonasi, yonida kladovka, keyin sanuzel, oxirida esa hojatxonalari joylashgan. Bu yerdan ham eshik bor, kirib boradigan. Bu yerga 3 ta xonamizga bu yerdan ham kirsa bo'ladi. Darvozaxonadagi ikkinchi eshikdan ham kirsa bo'ladi. Uyimizning narxi 72 ming dollar. Pastda raqamlar qoldiramiz. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, narxidan yana ozgina o'tib beriladigan joylari bor. Sunnatiga uyimizdan ko'rib turibsizlar holatini. 6 sotik. Dokumentlarda hech qanaqangi kamchilik yo'q. Bizga obuna bo'lib kuzatishda davom etinglar. Bundan da zo'r uylarni sizlarga chiqarishdan charchamaymiz.